Narxi arzon bo'lsin, ko'rinishi шикарный bo'lsin deyaptimidinglar? Unda bu videoga bitta layk bosib, videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir men sizlarga Italiyani atmosferasini berib turadigan judayam chiroyli dizaynda ishlangan bu богема набор imizni обзор qilib beraman, ko'rishinglar mumkin. Bu набор imizni xohlasanglar gold расцветка sida, xohlasanglar platinum расцветка sida xarid qilishinglar mumkin. Qaranglar, yonishini ko'ryapsizlarmi? Sifatiga bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas. Bu набор imizni ichida sakkizta shunaqa chiroyli chaqchuqlaridan, ikkita ho'l mevasidan va ikkita шоколадница sidan bo'ladi. Bu набор larimizga mos tushadigan judayam chiroyli chini набор larimizdan moslab qo'yganmiz. Qaranglar, Golden House brendidan ko'pchilik mijozlarimiz sevib xarid qiladigan shu chiroyli chini набор imizdan moslaganmiz. Qoshiq набор fujerlarini ham bitta full kompozitsiya qilib, do'konimizga kelib, hamyonbop narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Bunaqa chiroyli dizaynda ishlangan sifatli богема набор larni arzon narxlarda Kibeli Home do'konimizni Olmazor filialidan xarid qilishinglar mumkin. Kibeli Home do'konlarimizda hammanglarni kutamiz.